Andijon shahri Amir Temur shoh ko'chasida yana maktab o'quvchisi boshqarayotgan avtomashina aniqlandi. Ana. Kim mindi? Qaysi mindi? Men minganim yo'q. Qaysi mindi? Ana bola mindi, chaqiryapti. Anis. Ismi? Yo'q, Крымский татарин. O'zbekiston. Nimaga mindingiz? Nimaga mindingiz? Ha, minib qiziq. Sizga to'xtatish chorasini berdim. Ha. Sirena chaldim orqangizdan. To'xtang o'sha dedimmi? Eshitmadim, bu qulog'imda Qarang. ketdi. Sizni yoningizga ham keldimi patrulda? To'xtang dedim. Qocholmaysiz baribir dedim. Keyin oxiri taqdir ta'min etib to'xtadim aka dedingiz. Ha, sizni orqaga o'tiringizdan nimaga eshikdan qochib ketyapsiz yana? Men suv ichgani boraman desam, suv yo'q ekan. Shu so'ngida yugurib ketyapsiz. Hamma yoqqa turib qo'ydi. Minmadingizmi siz mashinani? Yo'q, akajon, men minmadim. Bu oshnangiz mindimi? Boshqa mindi. Hozir odam ham urib oladi dedi. Qayerda odam urib yuboradi? Qo'ydi. Peshoborda aka. Xudo asrasin. Shuning uchun.